Savol: Ro'zador kishi kun davomida dori iste'mol qilishi kerak bo'lsa, ro'zasi sinadimi? Kun bo'yi, kun davomida dori iste'mol qilib dori ichsa albatta sinadi. Qana qilib dori ichsa, ya'ni og'ziga bir narsa suv bilan qo'shilib, ma'lum bir narsa kirsa, sinmay qolishi mumkin, sinadi. Kasal bo'lsa, bemor bo'lsa, ruxsat. Chida olmaydigan bo'lsa, dardini tuzalishi kechga suriladigan bo'lsa, dardi ziyoda bo'lib ketadigan bo'lsa, ruxsat tutmaydi. Tuzalganda tutadi. Juda oson narsa bu, o'zini qiynamaslik kerak. Lekin haligi savolda kelganidek, ro'zani tutdim deb niyat qilib, kunduzi suv ichib, choy ichib, doriga aralashtirib yuraversa, albatta ro'za buziladi.